assalomu alaykum hurmatli tomoshabin tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq подписаться va layk tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz boshlashdan oldin katta iltimos meni ko'rayotgan bo'lsangiz padpiskani bosinglar podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda yam yordam beradi iltimos shuni bosib qo'yinglar hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz toshkentdan moskva sankt peterburg Novosibirsk, krasnodar va rossiyaning barcha shaharlariga davlat tomonidan qo'yilgan har kunlik reyslar orqali ishonchli arzon va qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin to'liq ma'lumotlarni ekrandagi raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin diqqat tezkor noxush xabar rossiyaning sankt peterburg shahrida ayolini bo'g'ib o'ldirgan o'zbekistonlik 13 yilga qamaldi assalomu alaykum qadrli mehmon videodan to'liq xabardor bo'lishni istasangiz video ostiga like hamda kanalimizga podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang sankt peterburgda ayolini bo'g'ib o'ldirgan o'zbekistonlik 13 uch yilga qamaldi o'zbekistonlik yigit ikki ming yigirma uchinchi yilning o'ninchi may kuni o'zbekistonning konsulligi oldida politsiya tomonidan hibsga olingan konsullik eshigi oldiga politsiya chaqirgan yigirma ikki yoshli yigit elchixona xodimlariga turmush o'rtog'ini ijaraga olingan kvartirada bo'g'ib o'ldirib qo'ygani haqida so'zlab bergan chaqiruv bo'yicha yetib kelgan politsiya o'zbekistonlik yigitni politsiya bo'limiga olib ketgach uning ko'rsatmalari bo'yicha ijaraga olingan kvartiraga borishgan va u yerda o'n to'qqiz yoshli homilador o'zbekistonlik ayolning jasadini topishgan er xotin ro'zg'or masalasida bahslashib qolishgani shundan so'ng yigit ayolining ko'krak qafasiga oyog'ini bosib nafas ololmay qolgancha bo'g'ib turgani aniqlangan yigirma ikki yoshli yigitga sud suyiqasd moddasi bilan o'n uch yil qamoq jazosiga hukm qilgani ma'lum bo'ldi videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang rossiyadagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilardan bo'lib bizning kanalimizda kuzatishingiz mumkin e'tiboringiz uchun kattakon rahmat